Cool chain, cool set, pass up. Hozir telefon qilgandim 30-34 raqamdan sizga. Mana qizim mana shunaqa ahvolda keldi bog'chadan. Buni qilgan aybi do'kon ochasi ruchkani pastasini chiqarib qo'liga tang tekkizgan ekan, bu devorlarni, eshiklarni ushlab olgan nima deysiz endi bo'ladi. Shunaqa nima bilandir tirnab yuvibdi qo'lini. Nima bilan tirnab yuvgan bilmayman, qo'lchalari bichi kraska bo'lgan ekan. Shilinib kelgan vaqtda o'zi rozvi suvchasi chiqib yotgan ekan, qo'lchalarni artib vlajnik bilan tozalab oldim. Hozir men ular bilan to'g'risi kurashishga mablag'im yo'qda. Ular to'g'risi anchagina boy, yaxshi turishadi, bemalol любой narsani pul bilan yopib yuborish mumkinda. Shunga yordam qila olasizlarmi deb so'ragandim. Assalomu alaykum do'stlar. Bu holat bo'yicha biz bog'cha mudirasiga aloqaga chiqishga harakat qilamiz. Haqiqatan shunaqangi holat bo'ldi yoki bo'lmadi, vaziyatda ikkinchi tarafni o'rganamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bezovta qilmadimmi? Yaxshi, kim bu? Bog'chada ishlaysizmi, mudira bo'lib? Ha. Ismim Humoyun. Bizga kecha murojaat bo'lgandi. Mubina ismli qizni kaltaklangani bo'yicha. Xo'p, keyinchi? Gulnora ismli onalari bizga murojaat qildilar. Sizning ismingiz Muxlisami? Shunaqangi holat bo'lganmidi? Biz uni kaltaklaganimiz yo'q. O'zi akasi olib kelib tashlab ketdi. Qo'lini mana qattiq kuygandek, qo'lni patida dumaloq shiringan joy bor ekan. O'zi endi qotib nima bo'layotgan ekan. Keyin ham qo'liga ruchka bilan shunday ruchka suyog'i bo'lib, oqib ketgan, o'sha yuvaman dedim, ketmadi. Endi bu yaxshi yo'q, ketish qiyin-ku. Yuvayotganingizda bu holat bo'ldimi? Machalka bilan yuvdim, o'sha narsa shiluvadi qo'lini, o'sha joy qonadi, lekin boya lekin senga urdingiz nima qilyapti? Uyib oladigan darajada urmaymanku, bo'lmadimi? Bizaga bu holat bo'yicha ijtimoiy tarmoq orqali yoritib bering dedilar. Biz ikkinchi tarafni o'rganish maqsadida sizga telefon qilganmiz, uzoqligi sababli, chunki biz Toshkentdamiz, sizlar Samarqand ekansizlar, Narpayda adashmasmi? Bu ijtimoiy tarmoq orqali yoritilinadi. Bu hozirgi gaplashayotgan gapimiz zaps bo'yapti. Siz rozimisiz ijtimoiy tarmoq orqali yoritilishiga? Nima uchun ijtimoiy tarmoq orqali yoritadi? Men bolam urmagan bo'lsam. Yo'q, xo'p, qarang opa, men ularning gapi bo'yicha sizni ayblab ijtimoiy tarmoq orqali chiqarmadim. Ikkinchi tarafni o'rganish maqsadida sizga telefon qilganman. Siz o'zingiz fikringizni bildiryapsiz. Men qilmadim yoki unaqa deb fikringizni bildiryapsiz. Siz rozimisiz? Ikki tarafni ham ijtimoiy tarmoqqa chiqarishimga yo bir tarafni chiqaraveraymiz sizkini chiqarmasdan? Chiqaraveraymiz. Sizkini ham chiqaraveray-a. Men urmagan bo'lsam, men aytayapman, qo'liga ruchkani suyoq oqib ketgancha, mana machalkacha bilan yuvdim, o'shani ketguncha. Qo'lim bilan yuvdim, ketmadi. O'shani shunday qilib, o'shani ham gapiraydi, bolamga qaramadi, men qo'limga. Ha, qarang. Bu mana bu dumaloq bo'lib shilingan qo'lidagi joy sizlarning bog'chada bo'lmadi bu narsa. Sizlar qilmagansiz. Bog'chada bo'lmagan. Uni ertalab akasi tashlab ketgan, boshqa mana bu tarbiyachi yordamchisi bo'ladi-ku. O'sha qabul qilib olgan, o'sha vaqtda ko'rgan ekan. Uyda yiqildim deb aytgan o'sha qizchani o'zi, o'shani yordamchi tarbiyachiga. Unga nima bo'ldi deb so'radim, dedi. Uyimda yiqilib tushdim deb keldi, dedi. Balkim akasi olib chiqib qo'yadi, kelishda vilsa yiqilib tushgandir. U narsani bilmayman. Menga o'sha endi boyagi yara bitma qizarib qoni bitta degan joy bo'ladi-yu, to'xta degan. O'sha narsani mana shuaqt ketkizchi masalkacha bilan yuvganim uchun qonadi, lekin to'g'risi, lekin uni xuddi menga aytyapsiz, kuydirganmisiz, nimadir qilgansiz. Men tentak emasman-ku bolasin, dedim. Bo'ynim javobgar. Men sizga hali kuydirgansiz degani yo'q. Yo, siz aytingiz, demayapman, o'sha onasi shunaqa deyaptida, qo'li kuygan, nimadir bo'lgan, qattiq o'rgansizlar deyapti. Men uni javobgarligim, bo'ynim javob berdi, menga nima kerak deyishni gap. Rahmat, sog' bo'ling, charchamang. Mayli.
ana holatni o'zingizlar ko'rdinglar, ikkinchi taraf gapini eshitdinglar. Men ota-onalarga murojaat qilmoqchiman. Nima bo'lganda ham farzandingizga ahamiyat beringlar, baribir yosh, o'zini eplab olgan demaydi. Ahamiyatli bo'lsanglar yaxshi bo'lardi. Filmni kommentariyada qoldirasizlar. Rahmat, sog' bo'linglar.